Qahirxon opa. Mana o'zimiz guvoh ertalabdan buyon shu yerda o'tiribsiz, o'g'lingizda sutini kutib, Bobo Murod Abdullayevni. Hozir ko'nglingizda nimalar kechyapti? Men bilan keldim. Shu gün shu bolamni Xudoga shukr. Shu yerdan axlat chiqib ketadigan edim. Prezidentimiz shuncha televizorlarda imkoniyatlarni aytib turibdi. Umidimiz katta, shu umid bilan kelib o'tiribmiz. Shu xonadonimiz to'lib. Xonadonimizda bir yorug'lik paydo bo'ladi. Bolam bag'rimda bo'ladi. Shu farzandlarni bag'rimda eson omon barhat deb. Rahmat.